Alo, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, rahmat. O'rtoq, menga pul kerak edi. Pul berib tura olasanmi? Ha, yo'qmidi? Ha, mayli. Uf, akamda bormikan? Akamdan so'rab ko'raman. Aka, mumkinmi? Ha, hozir bir minut. Assalomu alaykum. Ha, ofislar ham bitib qolibdi-yu. Ha, mana xudo xohlasa bitib qoldi. Ha. Ha, yo'qlab qolsan nima kamchiligi? E aka, oshna og'aynilardan pul so'ravdim, berishmadi. Noiloj yoningizga keluvdim. San hali akang o'lgan yo'q, bilasanmi? Bu ishingni bir marta qilding, o'sha qayta qilma. Oldindan yana kerak bo'ladi. Yana kerak bo'ladigan bo'lsa, mandan so'ragin, a, tushundingmi? Boshqadan so'rab yurma.